vaqtingni har xil bo'lar bo'lmas narsalarga yo'qotma. Xatolarni to'g'rilash mumkinmas baribir. Men uchun zakovat katta xonada stol yetmagan, yetgan, vohliroq kelgan, stolli bo'lib qolgan hech qanaqa tushunchamiz yo'q zakovat haqida. Ko'p xotiralar o'chib ketgan ekan. Erishish yo'q tursin, siz erishgan yaxshi natijani ushlab qolishingiz ham juda qiyin. Zakovat bilan shug'ullanadigan, professional darajada shug'ullanadigan odamlar xuddi shu ish bilan shug'ullanishga to'g'ri keladi. Bunda o'zim ham qatnashganman, bundan faxrlanmayman, uyalaman. Bizda pul yo'q bo'ladi. Tajribada sinab olganman desa ham bo'ladi bu narsani. Bu aqliy salohiyatimga ham ta'sir qilgan.